Mana shunday raqib bilan boshlaymiz. Ko'taring, Aziz, ko'taring, ko'taring, ko'taring. Qora. O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi yangraydi. Birgalikda tinglaymiz va kuylaymiz. Xavotiraman, ma'nosini hech qachon tegizolmagan. Baraka toplaring. O'zbekistonim. O'zbekistonim. Doda, ne yig'layapsiz? Shunda voqea bo'lyapti-ku, yig'lamay bo'ladim, bolam. Yaxshi pas. Zo'r o'ynashdi. Xo'sh, Oston chapga, boshqa. Oppo yaxshi. Eldor zarba va gol, gol, gol! Gol! Qoida buzilgani yo'q. Va to'p ham chiqib ketgan. Hamma yog'i okean. Ehtiyot bo'lish kerak. Yo'q joydan urib ketishyapti. Oshingiz qachon tayyor bo'ladi? Sen bor ishingni qilgin, tur. Tur. Osh yermish bu. Dunyoda nima ishli bo'lib ketyapti, Hamza tortadi bu. Vobshe mani oldimda o'tirmagin sen. E'tiboringiz uchun rahmat. Ko'rishguncha. Tabari Qanaqa erkaksan sen o'zi futbolga qiziqmasang. O'rgildim. Go'sht olmaysizmi? Sani go'shtingdan shipir keladi, to'poy.